Kunlar o'tmoqda. Men esa haliyam kanalimga video qo'yganim yo'q. Chunki zerikib o'tiribman. Zerikib? Zerikish? Nima o'zi u? Keling, birgalikda tahlil qilib ko'ramiz. Zerikish? Bu miya menga hozir bu qiziq emas, o'sish yo'q, yangilik yo'q deb signal berayotgan holat. Oddiyroq qilib aytsam, zerikish bo'shliq emas, ichki norozilikdir. Odam qachon zerikadi? Qilayotgan ishi unga ma'no bermasa, atrofda stimul bo'lmasa, o'zi xohlagan yo'nalishda harakat qilmayotgan bo'lsa, ichida energiya bor, lekin chiqishga yo'l topa olmayotgan bo'lsa. Ko'pchilik zerikishni dangasalik deb o'ylaydi. Ammo bu xato. Zerikish bu miya o'zgarish xohlayapti degani. Qiziq fakt, ijodkor odamlar eng ko'p zerikadi. Chunki ularning miyasi tezroq yangilik talab qiladi. Shuning uchun zerikish bu sen hozirgi holatdan kattaroq narsaga tayyorsan degan belgi. Kelajakda shuni yodda tuting. Zerikayotgan paytingiz bu yo'qolish emas, yangilanishdan oldingi sukunat. Kanalimga obuna bo'ling, chunki bu katta narsaning kichik boshlanishi.